Voy dod, 850 dollardan sotig'i. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana qaranglar, Bog'istonda maktab, bog'cha mana bir qadam. Keyin больница ham bor. Yo'lni bo'yida почти. Bu yerda mana choyxona, magazinlar bor. Aholi полный yashaydi, mana qaranglar. Shu joyimiz sotilyapti. В общем, копейка narxga. Hozir men sizlarga buni tanishtiraman. Kirganingizda mana qaranglar yaxshilab. Mana qo'shni o'zi devorlarni qiladi до конца. Mana bu tomonda devori bor уже. Bu joyimiz почти 12 sotix. Hozir man sizlarga aytaman, mana bu yerga darvozani xona qilib turib, навес lar qilib, lekin bu yerda tok o'tgan, o'shanga uy qilib bo'lmasa ham, mana bu yerdan uy qilib, mana mo'laga o'xshatib yoki mana kiramiz, qaranglar. Kadastrga 6 sotig'i уже документальный turibdi. Mana shu ayridan. Дальше yoqqa katta sifat qilib, коробка holatda uyini ham qilib qo'yishibdi. Hozir man sizlarga buni tushuntirib ko'rsataman. Bu yerda gaz, suv, свет dan muammo yo'q, sabab hammasiga pul to'lab qo'ygan. Shunday tortib olish kerak, tamom. Joylari qaranglar, rosa zo'r joy, yaqin. Gaojun mahalla, hamma yashaydi. Mana shu joyimiz, hozir man sizlarga ko'rsataman. Poxsada, в общем, mana kirganingizda uzun koridorimiz, сразу bu tomonda, mana chap qo'lingizda ikkita xona qilishga перегородка gipsokarton bilan. И bu joyimizda ham xuddi o'shanaqa joyi bor. Koridordan yurganingizda ham mana bu yerga санузел панузел larni qilib olsangiz, в общем, zo'r, hamma yog'i mana bitgan. Lekin puli вообще ishkaladi. Mana daraxtlari ham bor. Ekin ekkan, o'sadi, har doim nima qilgan, mana qo'shnilarda ham даже turibdi. Hurmatli obunachilar, mana yomg'ir bo'lishiga qaramasdan sizlarga zo'r joydan sotig'i rosa arzon joy topdim. Bu yerda suv, свет dan, gazdan muammosi yo'q. Narxiga kelsak, narxi 10 500 dollar, 12 sotix почти. Bosib qolinglar, pastda raqamlar qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilishlaring mumkin.